Assalomu alaykum hurmatli YouTube ahli, Baxmal Anguslar kanalining qadrli obunachilari, chorva ishqibozlari. Biz bugun 2025-yil 15-mart haftani shanba kuni Samarqand viloyati Bulung'ur tumani Oqtepa mol bozoridamiz. Hozir aynan Novvos bozoridagi novvoslarning narxlari bilan tanishtiramiz inshaalloh. Aka, nechi pul so'rayapti shuni? Bozor. 13,5 kam bor so'rayapti. YouTube'ga, YouTube'ga. YouTube kerak emas bizlarga. O'zimiz Ya, siz olganimiz yo'q. 13,5 kam bor ekan. Bozor ham so'ramay YouTube. Shodiyor. Nechi so'rayapti bozor? Nechi so'rayapsizlar? Bozor 13 so'rayapti. O'zingizchi? Nechi pul deyapsiz? Men ham 13 deyapman. Nechi? 13 so'rayapti. Bozor 13 so'rayapti ekan. Po'lat. Bo'ylari biri 10. Baxmal anguslar. Aka, bozor nechi so'rayapti bularni? 26. 13 million so'mdan 20. Angus deydi. Anguslar. Ha, Baxmal anguslar. 13 million so'mdan 26 million so'mga mana shu ikkalasi mana. Yonidagi qora sherik. Qaysini so'rayapsiz aka? Qorasini 13,5 million so'mga hozir so'rayapti. Mana shu buqalarni, mana bu qorasi o'rtadagisi 13,5 million so'mga so'rayapti. Nechi pul so'radi o'zi ikkalasini bir joyda? 27 27 million 200 ekan mana shu ikkalasini. Bozor so'rayapti 27 million 200. Aka, nechi pul so'radi buni? 13 600. 13 million 600 so'rabdi mana shu qizil novvosli bozor. Mana 13 million 600. Bo'ylari biri 10, 12 atrofida. Aka, buni nechi pul so'raydi bozor? 16. Bozor 16 million so'rabdi mana shu novvosni. Mana. 16 million so'm. Bular sizlardanmi? So'rayapsizlar. Kamroq so'rab turibdi. Nechi? Uni 17,5, uni 15,300. Ha, qora olani 17,5. Bunisini 15 million 300 so'rayapti ekan. 15,5 ga bermaydi. 15,5 ga berilmayapti. 17 million 300 ga qora ola berilmayapti. Razo aka bo'ladi bu. Fozil yo'ldoshdan. Ha, Beksimir bo'ladi. Nechi pul so'rayapti aka buni? 15. Mana shu novvosimiz 15 million so'rayapti ekan. Aka, novvos nechi pul so'rayapti bozor? Siz nechi deyapsiz? 17 million bozor so'rabdi, 18,5 deyapti ekan. 18,5. Mana shu buqani bozor 21 million so'rayapti. Siz nechi pul deyapsiz? 24 deyapti ekan egasi. Bozor 21 million so'm so'rabdi. 21 million so'm. Ha, semental. Nechi pul so'radi aka semental? 31,5 so'rayapti, hali ko'chi. 31,5 hali buzoq ekan. Bo'ylari 1.40 bormi? 52 mingdan olib 1.70. 1,5 metrlar borda bo'yi. 31,5 bozor so'rabdi, berilmadi. Yetişi garantiya. Yeb ichishiga garantiya deyapti. Mana bemalol telefon qilaverasizlar, semental paroda. Nomer qoldiramizmi? Ayting. 93lik 220 80 98 93lik 220 80 98 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Zotga ham bo'ladi ya. Semental paroda. Bemalol zotga ham bo'ladi. Yana bormi uyda? Nechta? 8 ta yana sementallar bor ekan uylarda. Bemalol mana shu nomerga semental izlab yurganlar, bemalol mana shu raqamga aloqaga chiqasizlar. Mana Avlikol buqamiz bozorda. Chempion buqalardan. Avlikol buqamiz. Aka, bu taroziga tortildimi? Necha pul qilyapti bozor? 38 million qilyapti ekan. Avlikol buqamiz. 38 million. Zotga ham bo'ladimi? Chopadimi? Nomer ayting. 94lik 95likmi? 95lik 989 35 35 81. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Живой veslari 700 kilolar bor, ha, живой ves. Живой veslari 700 kilolar bor. Bozor necha qildi dedingiz? 38 million. Bozor 38 million so'rabdi bozor. Haqiqatda udar ekan. Buzoqmi hali tish yorgan? Buzoqmi? Hali buzoq ekan, tish yormagan ekan. Mana boya Avlikol buqamiz yon taraflaridan ko'rinish. Udar ekan haqiqatda. Mashalloh. Ha? Necha pulga chiqdi aka shu sigir? 18. Bo'g'ozmi? Necha chiqarimga bo'g'oz aka? Bilmadim. 18 million so'mga chiqdi mana shu sigir. Necha dedi? 18. Aka necha pulga chiqdi? 15,5 deydi mana shu ona bolani. 18. Nechi? 18. 18 million so'm bo'pti mana shu novvosimiz. 18 million. Necha pul bo'ldi aka ho'kiz? 14,5 million so'm mana shu ho'kizimiz. 14,5 million so'm. Necha pul bo'ldi aka shu? 23,5 million so'm bo'ldi mana shu novvos. Necha pul bo'ldi ona bola? 18 million so'm mana shu ona bola. Aka necha so'raysiz? Necha? Necha so'raysiz? 18 million. Mana shu buqani 18 million so'rayapti, mana savdosi bo'lyapti. 18 million so'm. 18. Necha so'radingiz aka? 22 million 500 ming. 22 million 500 ming so'm yonidagi. Mana so'ralyapti, savdosi bo'lyapti. Bormi bor aka? Mana. 22 million 500. Bugun Oqtepa bozorida ko'rinib chiqasan. Nima qiladi? Necha pul so'raydi aka buni? Ha? 22. 22 million so'm so'rayapti aka mana shu. Savosimiz. Hurmatli YouTube ahli, ona bola sigirlar narxlari. Bolasi angus ekan, urug'dan tushgan. Aka, nechi pul dedingiz YouTube'ga? 25 million kamir. Bozor nechi dedingiz? 22,5? 22,5 million so'm qilibdi. Bola angus urug'dan tushgan mana. Novvoscha. Nechta suti bor? 15 ta. 15 ta suti bor ekan. Mash bolani mana. Böyle mana uni. Nechi pul qildi dedingiz uni? Ena bolasi. Buni 17, 17,5. Bola urg'achi. Bola urg'achi. Nechinchi bola? Ikkinchi bolasi. 17,5 million so'm bozor so'rayotgan. Mana Ikkinchi shuni bola. videoga olib qo'ymaydi. Menda Ikkinchi ko'r bola. mana gap. Bunday molni olib tur. Baxmal anguslar deb yozsangiz chiqadi. Baxmal? Baxmal anguslar. Har bozor chiqaramiz, ko'z oqtepan. Ha. Mana uni mol, uni egasi. Ko'rinayapti, molimni oldi. Aka, bu mana bolasi angus. Nomer qoldiramizmi? Enasini qayerga olib ketib, olib ketib qoldi. Nechi? Qiziqqanlar bo'ladi-da bar, angus bolasi. Ha, telefon nomeringizni qoldirib qo'ying, ayting. Yo'q, olib kel. Ha, telefon nomeringizni. Bola urug'dan tushgan angus. Bitta telefon nomer qoldirib qo'ying YouTube'ga. Unda bolasi angusda qiziqadiganlar ko'p-da unga. 94lik 94lik 180 180 95 00. 95 00 raqamiga telefon qilaverasizlar. Bolasi angus, novvoscha. Nechinchi bola edi? Ikkinchisi. Ikkinchi bola tug'ishi. 15 ta suti bor. Bozor nechi pul so'radi? Bering shuni, hali qaytmayman. Qo'sholmayman, qo'sholmayman. Mana bolasi. Va aka. Va aka, bozor nechi so'radi? Va aka, bozor nechi so'radi? 20. Bittalab 28. Bolasi urg'achi. Novvoschami? Ba, bolasi novvoscha ekan. Nechinchi bola? Bu qochar hali eki. Ikkinchi bola, birinchi bolami? Birinchi bola Ha, eki. birinchi bola novvoscha. Bittalab 28 quvdi. Hozir endi 20 deydi. Endi 8 kamiga uyda qo'ymaydi. Uyda hali. 20 million so'm so'rayotgan. Bolasi erkak, birinchi bola. Ha? Nechta suti bor? 10 ta suti bor. Ayting nomer. Birda aytaymi? Ha, 94 94lik 244 244 18 46. 18 46 raqamiga telefon qilasizlar. Kimga kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa. Ennazar vetvrach moli deb yozdi. Kimniki? Ennazar vetvrach. Vetvrach moli ekan o'zi. Yo, sizlarni olmaymiz, molni olamiz. Nechi pul bo'ladi? Bozor nechi pul qilyapti? Bozor 22,5 qilyapti. 22. Bola urg'achi. Nechinchi bola edi? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi urg'achi 22 million so'm bozor so'rayapti ekan. Nechta suti bor? 10 ta. 10 ta sutiga javob, ha? Nomer, telefon nomer qoldiring. Ha, yozing. Ayting. 93 93lik 348 348 01 45. 01 45 raqamiga telefon qilasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, kimdir olmoqchi bo'lsa. Dehqonniki? Dehqon, dehqonchilik ekan. Nechi pul qilyapti bozor aka? 24. Bolasi urg'achimi? Bolasi urg'achi 24 million so'm qilyapti ekan. Nechinchi bola? 3-chi bola ekan. Nechta sutga? 10 ta sutga berar ekan mana. Sigirni ko'rinish. Bolasi mana shu shved rang, bunajincha. Telefon nomer qoldiring aka. Qiziqqanlar telefon qiladi. 90lik 532 25 88 raqamiga telefon qila olasizlar. Ha, Galstein paroda, Galstein. Bozor nechi pul so'rabdi? 46 million so'm so'radi. Bolasi erkakmi? Urg'achimi? Nechta suti bor? 30 ta suti bor ekan, 46 million so'rayapti ekan, bolasi g'unajincha. Mana sigir, Galstein sigir, Galstein parodasi. 30 litr sutga beryapti, 30 litr sutga javob deyapti. Gavdalar udar ekan, hatto 1.60 lar bor balandligi. Mana bolachasi. 46 million so'm bozor so'rabdi, bermabdi. Ha, bo'g'oz sigir ekan. Bozor necha so'radi aka? Bozor 22 so'raydi. 22 million so'rayapti ekan bozor. Haqiqatda o'ta udar ekan mol. Mashalloh, zo'r. Semizligi ham, baquvvatligi ham. Necha oylik? 7 oylik. 7 oylik bo'g'oz ekan. Nechinchi bola? 4-90. 4-chi. Mana, qornidagi 4-bolasi ekan, 22 million so'm kami bor deyapti. Telefon nomer. Telefon nomerini ayting. Telefon nomer O'zingizga aytavering. 50lik 50lik 756 756 0791. 0791. Qayerda moli? Bulung'ur tumaniniki. Hey, nechi pul so'radi bozor? 28. 28. Bolasi erkakmi? Urg'och. Nechta sutga? 28 million bola so'rab, bozor so'rabdi. Bolasi urg'ochi 10 litr sutga berar ekan. Nechinchi bolasi? 3-chi bola ekan. Ha, Galshteyn sigir taroziga chiqyapti. Interes ko'ryapti-da. Galshteyn. Ha. Nech kilo? 740 kilo. Ha, tarozi nech puldan bo'ldi aka taroziga? Ha? 56. 56 ming so'mdan taroziga. Angus chatishmi diyor ha? Gibrid Angus. Necha deydi? Necha yuzi? 477 78 kilo 56 ming so'mdan. Ha. 478 kilo 56 ming so'mdan.